o'tkirayotganda onalarini emsin, onalarini emsin degan. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Sen hammadan chiroylisan. Sen bilan butun yoshligim o'tdi. Nima qilay, maoshim olishim kerak. Tushun, xo'pmi? 90% erkaklar molga qiziqadi. Shu 90%dan 100% menimcha mana shunaqangi ferma qurish niyati albatta bo'lsa kerak. Buni molchilar eshitsin. Bu yer bor-ku, 5,5 gektar bog'i bor, yopiq angari bor, 18 ga 72 metrli. Ishoninglar, bu yoqda mana yana zagon uchun joylari bor, silis yamalari bor, suvi bor, to'ki pastansiyasi bor, 3 ta bulog'i bor. Yana nima kerak? Akalar, mana shunaqangi joyga hozir keldik. Mabodo qiziqqanlarga mana shunday zagoni bilan mana shu qatorda o'ziga 100 ta mol bemalol sig'adigan joyni hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, hammasini oxirida xudo xolisa narxlarini aytib o'tamiz. Siz narxiga shoshilmasdan, birinchi o'rinda bu yerdagi sharoitlarini, imkoniyatlarini hammasini ko'rib o'ting. Xudo xolisa hammamizga mana shunaqangi fermalarni qurib to'liq manada qo'rg'on qilingan fermalar nasib qilsin. Bey, pulingiz bo'lmasa ham borku, albatta niyat qilgan bo'lsangiz, bitta like arziydi. Bu likingiz arzimas likingiz ko'pchilikni ko'rishiga yordam beradi va shu tariqa haqiqiy olmoqchi bo'lganlarga yetib boradi. Inshaalloh, hozir mana shu yerda bitta ko'rib chiqamiz va bizdan uzoqlashmanglar, bo'lmasa boshladik. Mana bu yerga shuni to'sin bilan strapilani tashlaysiz, shipirni qo'qasiz, xuddi narigidek tayyor joy bo'ladi. Endi bu obyektimizga kiringlar va bemalol mana ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Bu yerga endi qator nechtadan mol joylashdi, o'zingiz bilsangiz bo'ladi. Bu yog'i 18 metr, uzunligi esa 72 metrli. Bu yer avval mol o'zi ferma bo'lgan va shuni hisobida tovuq boqishgan. Endi xohlasangiz taglari to'liq beton, bu yerda qanday moslaysiz o'zingizga biror ishlab chiqarish qilsangiz ham bo'ladi. Chunki 3 faza bor, bemalol patsansa bor va bu yerda endi bemalol buqa-buqa degan bo'lsangiz ham maza joy bo'ladi. Bu ayniqsa qishkiga ham yozgiga zo'r aytadigan joy. Betonlari ham, shifrlari ham mana but-butun ko'radigan bo'lsangiz, xudo xolisa chakki ham o'tmaydigan holatda. Mana bu yer tegirmon, chunki oldin bular tovuq boqishgan. Shuning uchun mana shunda xohlasangiz molga, xohlasangiz tovuqqa bemalol yem tayyorlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va buni ham qo'shib berishadi. Skladlar, mana bu tomonda qorovulxonalar, mana bu yerda o't va yem jamlash uchun mana bu konteynerlar bemalol mana bu yerga ham yem joylasangiz bo'ladi. Shu tariqa foydalanish imkoniyatiga mana shu tayyor holatida beriladi. Bu tomonda va u tomonlarda hammasi birgalikda. Va mana bu yerda ko'rsatadigan bo'lsak, pastansiyalari bor, mana to'klari o'zi bilan birgalikda. Bedalari ham rosa tayyor bo'lib pishib qoldi. Bu yerda esa mevalar hosilga kirdi. Mana shu yerda 1,5-2 gektar atrofidagi mana shu shaklda olmalar ekilgan, mevali daraxtlari va bu yoqda ko'radigan bo'lsangiz, buloqlari bor, o'zlarini 3 ta buloqlari bor. 3 ta buloqdan bemalol qaysi biridan motor orqali chiqadi barchasi, foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Do'ppini olib turib, shuni ichiga kelsak, savol otgan ekanlar akamizni. Mana yerdan tugaganmi desam, bu yog'i ham endi nosh terakzorlardan bu yog'i. Hammasi bunday ko'radigan bo'lsangiz, setka bilan o'ralgan to'lig'icha. Bu yerga suv, ichimlik suvi, boya aytib o'tganimizdek, buloqlari bor. Ichimlik suv uchun hayvonlarga, o'z odamlar uchun. Endi ariq u tomondan ham kirib kelar ekan, bu tomondan ham kirib kelar ekan. Ikki tomonlama bemalol sug'orish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Bu yog'i endi ekin uchun makka ekasin boshqami bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bu tomonda va bu tomonda mana silis yamalari bor, tayyor holatida bemalol foydalanishingiz mumkin. Ozgina rekonstruksiya qilish kerak, xolos. Taglari esa o'sha beton holatida, bemalol mana shu yerda silis yamalar, mol boqish uchun zagonlari, yopiq joylari, qorovulxonalar 6 ta xona bor ekan va undan tashqari boya aytib o'tganimiz to'klari, suvlari, hamma sharoitlari bor. Ayniqsa menga juda qiziqarli joy ana shunday to'liq yopilgan va shahardan bu yoqqa chetga chiqqan. Manzilimizni to'liq aytib o'tib ketay, manzilni aytmoqman boshida. Farg'ona viloyati avval shaharchasi Log'on qishlog'ida joylashgan. Pastdagi raqamga aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, lokatsiyalar tashlab berishadi bemalol va to'liq mana shunday o'ralgan. Mana bu tomonda esa g'izzavod qishloqdan chetda bemalol mazza qilib hayvonlaringizni boqish imkoniyatiga ega. Eng qizig'i yo'limiz ravon, bemalol shag'allangan.
boshqa asbollangan bemalol kirib kelish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi eng qiziq joyiga yetib keldik. Narxi necha pul? Narxini akamizlar 200 ming dedilar. 200 mingdan o'tib bering dedikda va biz 190 mingga. Sizlar uchun 190 ming kami bor degizdik. Xudo xolasa telefon qiladigan bo'lsalar, inshaalloh mana shu yerlar, mana imkoniyati yo'qlar yana bitta like bosib qo'yasizlar. Imkoniyati borlarga ushbu videoni podelitsiya qilib qo'yasizlar. 190 ming kami bor aytibdilar. U yoqni yana kelishtirib beradilar. Ammo firma xudo xolasa ozgina mablag' sarflaydigan bo'lsangiz, u yoqiga mana chotki ichkari joylari, mana bu joylari zo'r. Qolganini endi faqat bu yerdan foydalanish kerak xolos. Ana shuning uchun xudo xolasa sizlarga ham bundan ham zo'r joylarda, bundan ham zo'r sharoitga ega fermerlar nasib qilsin va albatta buni kommentariyasida narxini nima deb o'ylaysizlar? Shu territoriyalarda. Juda zo'r deb o'yladim. Sizning fikringizni kutaman.